Demek bozorda pul yo'qotish normal holat. Hech qachon ayol kishidan yoshini so'rama deydi. Erkak kishidan maoshini so'rama deydi. Traderdan qancha pul yo'qotganini so'rama deydi. Bu gap tagida juda katta ma'no bor-da. Ya'ni o'zidan o'tganini o'zi biladi trader qancha pul yo'qotganini. Riskni bo'lib olish kerak. Riskni bo'lib olish kerak. Albatta yaqin stop losslar bilan ishlasangiz, masalan o'sha aytaylik qo'lingizda 5000 dollar pul bor, boya aytdim. Kichik-kichik porsiyalarga bo'lib sdelkalar ochasiz yoki usrednenie, ya'ni dollar cost averaging deyiladi. Narxni har bitta o'sish siklida siz bozorga kirasiz. Masalan, narx tushib boryaptimi? Masalan, aytaylik, mana bu yerda narx tushib boryapti, to'g'rimi? Narx ko'tarildi, narx tushdi. Mana shu yerda siz nima qildingiz? Bozorga kirdingiz, sotib oldingiz. Umid qilasiz narx ko'tarilishi, to'g'rimi? Lekin narx tushib ketdi. Lekin siz hamma pulingiz bilan kirmadingiz, boshingizda changallab qolmaysiz. Narx tushdimi o'zi, yana imkoniyat siz uchun yana ham arzonroq narxda sotib olasiz. Tushunyapsizmi? Mana bu yerda misol uchun tajribasi traderlar bo'lsa, aytaylik, mana shu yerdan narx tushganini ko'rib, kirib sotib oladi hamma puliga, keyin narx yana tushayotganini ko'radi-da, nima bo'ladi? O'zini yo'qotib, sarosimada yana ham katta zarar ko'rmaslik uchun mana bu yerda zarariga sotib oladi. Lekin aqlli tajribali traderlar bo'lsa, mana bu yerda kirdimi, narx tushsa yana sotib oladi. I narx keyingi safar ko'tarilganda o'zi nima o'rtacha narxni ushlagan bo'ladi u. Ya'ni foydaga chiqish ehtimoli yuqori bo'ladi.